İslam'da tabiat muhafazası. Hiç şak ve şubha yok ki, hazırki günde atrof muhitini muhafaza kılış muamması asrımızın en muhim muammalardan biri bo'lib turibdi. Bu muamma o'zining insoniyatga keltirishi mumkin bo'lgan yomon oqibatlari bo'yicha yadro halokatidan kam emas. Albatta, texnologiya sohasidagi taraqqiyot, yangi energiya manbalarini kashf etilishi, yangi ma'danlar va kimyoviy moddalarning paydo bo'lishi, oqibatini o'ylamay tabiatdagi jarayonlarga aralashuv kabi holatlarning barchasi atrof muhitni muhofaza qilish borasida nihoyatda tashvishli vaziyatni vujudga keltirdi. Tabiiyki, tabiatni muhofaza qilish muammosi butun olamdagi 100 millionlab musulmonlarni ham, islom ulamolarini ham tashvishga solmoqda va ular bu muammolarni hal qilishda Qur'oni Karim oyatlariga va islom ta'limotlariga murojaat qilmoqdalar. Har bir musulmonga ma'lumki, Alloh tabaraka va taolo olamni ajoyib aniqlik ila va o'zaro bog'liq holda hamda undagi mahluqotlarning xususiyatlari, sifatlari, tarkiblari va adatlarini nihoyatda go'zal va hikmatli qilib yaratgan. Har bir mahluq o'zining betakror tartibiga ega. Hamma narsalar Alloh taolo tarafidan ularning o'ziga xos zamon va makonda hamda tartib va holatda xalq qilingandir. Bu haqda Qur'oni Karimda juda ko'p oyatlar kelgan. Jumladan Qamar surasida Alloh taolo shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Albatta biz har bir narsani o'lchov bilan yaratdik. Furqon surasida esa Alloh taolo quyidagi marhamatni qiladi. Va xalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Har bir narsani o'lchov ila o'lchab yaratgan zotdir. Boshqacha qilib aytganda, dunyodagi har bir narsa, suv ham, yer ham, havo ham, tog' ham, hayvonot ham, nabotat ham Alloh taolo tomonidan o'lchov bilan va bir-biriga bog'liq qilib xalq qilingan. Agar bu bog'lanish bir oz bo'lsa-da ham buzilsa, inson uchun qator muammolar kelib chiqadi, hatto tabiat va insoniyat halokatgacha borib yetadi. Yana shu narsa ham ma'lumki, Alloh xalq qilgan bu ajoyib olam insonga bo'ysunadigan qilib berilgandir. Inson esa yer yuzida Allohning xalifasi hisoblanadi. Alloh taolo insonni ulug'lab, uni o'zining xalifasi qilish bilan birga uni sinash va imtihon etishni ham iroda qilgan. Shuning uchun ham inson islom dini nuqtai nazarida inson Allohning huzurida o'zining barcha amallariga javobgardir. Bu javobgarlik Alloh taolo insonga bergan oliy huquqlar, imtiyozlardan kelib chiqadi. Insonga bu muborak huquq va imtiyozlarni berilishi bilan birga Alloh unga vahiy yuborib, mazkur ne'mat va xayrotlardan o'zi uchun va o'zgalar uchun qandoq manfaatlar olishni ta'lim bergan. Alloh insonni dunyoni asrashga, Allohning ne'matlaridan manfaat olishga, ularni halok etmaslikka, yaxshilik yo'lida ishlatish va yomonlikka ishlatmaslikka buyurgan. Alloh taolo A'rof surasida "Vala tufsidu fil ardi ba'da islohiha" deydi. Ya'ni va isloh qilingandan keyin yer yuzida fasod qilmang. Bu oyati karimadan bilinadiki, Alloh taolo yer yuzini xalq qilib, uni inson uchun yaxshi hayot o'tkazishga barcha sharoitlar bor holatga keltirgan. Suvlar va tog'lar, hayvonotlar va nabototlar, moddiy va ma'naviy xayrotlar barchasi mavjud. Inson esa mazkur ne'matlarni qadrlab, avaylab asrab, ularga zarar yetkazmasdan
Alloh taolo xal qilgan tabiatdagi muvozanatni va jipslikni buzmasdan ulardan foydalanmog'i lozim. Hozirgi kunda biz Alloh yaratgan muvozanatni insonning noto'g'ri aralashuvi tufayli buzilgani va buning oqibatida tabiatni muhofaza qilish borasida ko'plab muammolarni kelib chiqqaniga guvoh bo'lib turibmiz. Shuning uchun ham har bir dindor dunyoni, tabiatni Alloh taolo qanday xalq qilgan bo'lsa, shundoqligicha saqlab qolish uchun kurashmog'i lozim. Qur'oni Karim yer yuzida fasod keltirib chiqarishning asosiy sababi odamlarning kasbi ekanligini Rum surasida quyidagicha bayon etadi. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Qilgan amallarining ba'zisining jazosini tortishlari uchun odamlar qo'li kasb qilgan narsalar tufayli quruqdayu dengizda fasod zohir bo'ldi. Shoyatki ular qaytsalar. Bu oyatda Alloh taolo yer yuzidagi baxtsizlik va noxushliklar odamlarning faoliyatlari bilan bog'liq ravishda zohir bo'lishini bayon qilmoqda. Ularning qalb va fikrlari nopok bo'lsa, qilgan ishlari oqibati halokatli bo'lajak. Lekin bu fasodning yomon oqibatlari insonning o'ziga ko'rinadi. Shuning uchun ham Alloh taolo mazkur oyatda qilgan amallarining ba'zisining jazosini tortishlari uchun demoqda. Shu bilan birga Allohning rahmati buyuk. U zot o'z bandalariga mehribon bo'lganidan ularga o'z vaqtida tavba qilib, to'g'ri yo'lga tushib olishga imkon berdi. Shuning uchun ham oyatning so'ngida shoyatki ular qaytsalar deyilgan. Insonning bu dunyodagi mas'uliyati haqida ko'pgina hadis shariflar ham vorid bo'lgan. Ulardan birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam fa kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi dedilar. Ya'ni bas barchangiz mas'uldursiz va barchangiz o'z mas'uliyatingizdan so'ranursiz dedilar. Bu qisqa so'zlarda olam olam ma'no bor bo'lib ular insonlarning yuqorida zikr qilingan vazifasini hamda yer yuzida tinchlik va omonlik bo'lishi uchun Allohning oldidagi mas'uliyatini o'zida mujassamlashtirgandir. Alloh yaratgan narsalarni halok etib, yo'q qilayotganlarni esa Islom fasodchilar deb ataydi. Bu haqida Baqara surasida وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ deyilgan. Ya'ni va burilib ketganda yer yuzida fasod uchun hamda ekin va naslni halok qilish uchun harakat etadi. Holbuki Alloh fasodni xush ko'rmas. Bu oyati karimadagi al-hirs so'zidan murod o'simliklar, an-nasldan esa murod hayvonlardir. Bu ikki olam, o'simliklar olami va hayvonotlar olami islomda inson uchun eng zarur bo'lgan narsalardan hisoblanadi. Kimki bularga zarar yetkizsa, insoniyatga zarar yetkazgan bo'ladi. Islom dini doim iymonli insonlarni jonivorlarga zarar keltirmaslikka hayvonot olamiga mehribon bo'lishga chaqiradi. Alloh taolo Qur'oni Karimda yer yuzidagi barcha narsalarga, shu jumladan hayvonot dunyosiga qanday munosabatda bo'lish lozimligini mufassal bayon qilib bergan. Ko'pgina oyatlar musulmonlarga Alloh taoloning hayvonot olamini yaratish maqsadini tushuntirib beradi. Ularni hayvonot dunyosini muhofaza qilishga va o'rganishga da'vat qiladi. Qur'oni Karim hayvonot dunyosidan inson qanday foyda olishi mumkinligini, hayvonni qanday tarbiya qilish kerakligini tushuntirib beradi. Arzimas tuyulgan oddiy jonivorlarda uchraydigan ilohiy qudratni ko'rish, undan ibrat olishga chaqiradi. Qur'oni Karimning Baqara, An'om, Fil, Naml, Nahl kabi bir necha suralari hayvonlar nomi bilan atalgan.
Ushbu suralar nomlarini o'z tilimizga tarjima qiladigan bo'lsak, sigir, chorva hayvonlari, fil, chumoli, asalari degan ma'nolar kelib chiqadi. Qur'oni Karimda barcha jonzot va qushlar insonlar kabi ummat ekanligi ta'kidlanadi. Aynan shu ta'kid insonni o'zi kabi ummat bo'lgan barcha jonlilarga nisbatan mehribon bo'lishga undaydi. Bu xususda Alloh taolo An'am surasida shunday marhamat qiladi. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ Yeryüzüdeki yürüyüşü her bir zat, can zat ve iki kanatıyla uçuşu kuş var ki, hemmesi siz kabı ümmetlerdir. Eğer hayvanlarının her bir türü, ya ki aileleri, alohida olingan ümmet hisoblansa, aynen şu hukm bilen ular boshqa ummatlar o'rtasida yashash mavjudlik haqiga ega bo'ladilar. Imom Abu Dovud va Imom Tirmiziylar Abdulloh ibn Mug'affal radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam "Laula annal kilaba ummatun min al-umam la amartu bi qatliha kulliha" deganlar. Ya'ni agar itlar ummatlardan bir ummat bo'lmaganida albatta ularning hammasini o'ldirishga amr qilar edim. Shuningdek, Imom Buxoriy va Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qarasat namlatun nabiyyan min al-anbiya'i fa amara bi qaryatin naml fa uhriqat fa awhallahu ilayhi an qaradatka خرصتك نملة أخرقت أمة من الأمم تسبح بر چمالي نبيلردن بر نبيني چخب aldı. بس او چماليلر قشلاغي حقده أمر قلده اونو كيدروب يبارلده شنده الله او نبيگه وحي قلب سن بر چمالي چخقاني اوچون تسبح ايت ترگن أمتلردن بر أمتنا حلق قلدهما دده Qur'oni Karimni ko'pgina oyatlarida hayvonlar nega yaratildi degan savolga javob beriladi. Misol uchun Mu'minun surasida quyidagilar aytiladi. Va innalakum fil an'ami la'ibrah. Nusqikum mimma fi butuniha va lakum fiha manafi'u katira va minha ta'kulun va 'alayha va 'alal fulki tuhmalun. Albatta siz uchun chorva hayvonlarida ibrat bordir. Biz sizni ularning qornlaridagi narsa ila sug'orurmiz va siz uchun ularda ko'pgina manfaatlar bor va ulardan yersizlar va ularga va kemalarga yuklanasizlar deyilgan. Alloh taolo yana Nahl surasida aytadi. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un va manafi'u va minha ta'kulun. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلدكم بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغار والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وزات چروا حيوانلارنى هم يرتى Ularda siz uchun issiqlik, manfaatlar bor va ulardan yeysizlar ham. Va siz uchun ularda kechki payt o'tloqdan qaytayotganlarida va ertalab o'tloqqa ketayotganlarida chiroy, jamol bor. Va ular yuklaringizni siz jon mashaqqatsiz yeta olmaydigan yurtlariga, yurtlargacha ko'tarib boradir. Albatta, Robbingiz mehribon va rahimlidir. Otlar Hacirlar va eşeklerini minishingiz va zinat uchun yaratdi va siz bilmaydigan narsalarni yaratadir. Keltirilgan oyatlarda yeyish, ichish, isinish, yuklarni tashish kabi hayvonlardan olinadigan foydalar va kishilarning hayvonlar chiroyidan rohatlanishi haqida so'z ketadi. Dar haqiqat, Alloh taolo hayvonlarni insonlarga foyda keltiradigan ne'matlar qilib yaratdi. Shu boisdan insonlar bu ne'matlar uchun parvardigorlariga shukr qilib,
o'zlari uchun zarur bo'lgan hayvonot dunyosiga ehtiyotkorona yondashishlari, uni qo'riqlashlari va saqlashlari lozim bo'ladi. Shukr qilish esa ikki yo'l bilan bo'ladi. Birinchisi bunday ne'matlarni ato etgan Allohga hamd sano aytish bo'lsa, ikkinchisi Parvardigor ato qilgan ne'matlardan foydalanishda uning ko'rsatmalari bo'yicha ish yuritishdir. Islomda hayvonot olamiga hech qanday zarar yetkazish mumkin emasligi qattiq ta'kidlanadi. Imom Muslim ibn Abbas radhiyallohu anhudan qilgan hadisda aytiladiki, وَمُرَّ عَلَى النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ بِحِمَالٍ قَدْ وُسِمَ فِي وَجْهِهِ فَقَالَ أَمَا بَلَغَكُمْ أَنِّي لَعَنْتُ مَنْ وَسَمَ الْبَهِيمَةَ فِي وَجْهِهَا أَوْ ضَرَبَهَا فِي وَجْهِهَا Nabi aleyhisselam aldılarından yüzlerine tamga basırken eşekini alıp utuldu. Şunda o zat, benim hayvanlarının yüzüne tamga basken va ularni yuziga urganlarni la'natlaganim sizlarga yetmagan edimi dedilar. Boshqa bir hadisda uning raviysi Abdulloh radhiyallohu anhu shunday dedilar. Kunna ma'a Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam fi safarin. Fantalaqtu li hajati fara'aytu humratan ma'aha farakhani. Fa akhadtu farkhayha faja'at al-humratu faja'alat تفرش فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال من فجع هذه بولدها رد ولدها رسول الله صلى الله عليه وسلم bilan birga safarda edik. Men o'z hojatimga borib bir chumchuqni ikki bolasi bilan ko'rdim va uning bolalarini oldim. Shunda chumchuq kelib girdiq kapalak bo'lib ucha boshladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yetib keldilar-da buni kim bolasi tufayli fojiaga uchratdi, unga bolasini qaytarib beringlar, dedilar. Ko'rinib turibdiki, islom hayvonotlarning barchasiga alohida mehribonlik bilan yondashadi. Islom hayvonlarni maqsadsiz o'ldirishlikni katta gunoh hisoblab, qat'iyan man qiladi. Chunki Alloh hayvonlarni insonlar foydasi uchun yaratgan. Alloh yaratgan jonivorlarni behuda o'ldirish gunohdir. Uning ne'matlariga nisbatan nonko'rlikdir. Imom Nasoiy Ash-Shurayda radhiyallohu anhu dan qilgan rivoyatda Sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yaqul: "Man qatala 'usfuran 'abathan ajja ila Allohi azza va jalla yawmal qiyamati yaqul: Ya Rabbi, inna fulanan qatalani 'abathan" وَلَمْ يَقْتُلْنِي لِمَنْفَعَةٍ Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni kim çümçükünü sebepsiz öldürse, kıyamet günü Allah'a ey Rabbim, falancı beni menfaat için emez, oynab öldürdü deyip şikayet kıladı degenlerini eşittim. İslam'daki hayvanlarga mehribonlik ve yaxşı münasebet, faqat ulardan insonlarga tegadigan manfaat bilan bog'liq emas. Balki musulmonlar barcha hayvonot olamiga, hatto inson ulardan bu dunyoda hech qanday manfaat kutmasa ham yaxshi munosabatda bo'lishga buyurilgan. Musulmon kishi jonivorlarga mehribon bo'lishligi dinda qoida shakliga keltiriladi. Hayvonlarga mehr-shafqatli bo'lishlik bilan musulmon inson jannatning oliy martabalariga sazovor bo'ladi. Bu haqda ko'pgina hadislar bor. Imom Buxoriy va Imom Muslim buyuk sahobalardan biri Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladilar. Bayna rajulun yamshi fashtadda alayhi al-atashu fa nazala bi'ran fashariba minha ma'a thumma kharaja fa idhan huwa bikalbin yalhath ياكل الثرى من العطش فقال لقد بلغ هذا مثل الذي بلغ بي فملأ خفه ثم امسكه بفيه ثم رقي فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له قالوا يا رسول الله وان لنا في البهائم اجرا قال في كل كبد رطبه اجر bir kishi yo'lda juda ham chaqqadi. Bir quduq izlab topdi. Unga tushib chanqog'ini qondirib chiqdi. Shu vaqt
Teşnelikten nem toprak ne yaratken bir itni gördü. İt hem min kebi çen kaptı dem oylem. O kişi yine kudukka düştü. Ve ayak kıyımıda su alıp çıkıp itni suardı. Allah onun günahlarını keçirdi. Ve dediler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabalar uzaktan ey Allah'ın Resulü hayvanlardan biz üçün acır var mı? Dip soradılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ha, her bir canlıda şunday acır var dip cevap kıldılar. Aksince kim ki hayvanlarga cebir zulüm utkatsa, ularga azab berse, ularını o dünyada kattık ceza ve ukubatlar kütedi dip tekitlenedi. İmam Bukhari Abdullah ibn Umar radıyallahu anhudan kılgan rivayette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dakhalat imra'atin nara min jarra'i hirratin laha aw hirrin rabatatha fala hiya at'amatha wala hiya arsalatha turamrimu min khashashil ardi hatta matat hazlan. Bir ayol özünün nüşugu tüfeyli dozakka kirdi. Onu bağlap koyup onga taam ham bermedi. Onu yerdeki nesnelerden yemağı üçün koyup ham yuvarmadı. Hatta o azıp tozup oldu. Degenler.